Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan juda ham oddiy pechenyelar tayyorlaymiz. Mazzali chiqadi. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Buning uchun bizga 100 gram masla kerak bo'ladi. Slivichni masla. Margarin ishlatsa ham bo'lsa kerak. Men slivichni masla ishlatdim. Slivichni maslani yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Aralashtirib olganimizdan keyin alohida idishga bir dona tuxum solib, 100 gram shakar solib, aralashtirib, slivichni maslamizga qo'shamiz. Qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Aralashtirib bo'lganimizdan keyin 2 katta choy qoshig'ida sovuq sut qo'shamiz. Bularni ham aralashtirib bo'lganimizdan keyin 100 gram un ketdi va 100 gram kraxmal soldim. Kukuruzli kraxmal. Un solsa ham bo'lsa kerak, men kitobdan o'qib qilyapman. Yaxshilab aralashtiramiz. Endi buni qolipimizga solamiz. Muzxonaga qo'yib ushlab turish kerak edi. 1 soat men ushlab turmadim. Qolipga solib, pergamentning bo'magiga figuralar yasab oldim. Kattaroq nasadga bo'lish kerak. Mana bunday figuralar yasab chiqdim. Pechenyelarni 170-180 gradusda 15 minut duxovkada pishirib olamiz. Mana pechenyelar pishib chiqdi. Orasiga har xil qiyomlar surtsa bo'ladi. Menda qulpinoyli jem bor edi, qulpinoyli jem surkadim. Mana bunday qilib ikkinchisini yopib qo'yamiz. Ana endi eritilgan shokoladga tekizib chiqdim. Eritilgan shokoladga ozgina yog' qo'yib yuborsa, yaltirlab turadi. Qatiganda. Mana surkab bo'ldi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Xayr, sog' bo'linglar.